Hammaga salom. Do'stlar, eshitdingizmi? Shu kunlarda intellektual mulk huquqi bilan bog'liq vaziyatlar ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p muhokama qilinyapti. Menimcha vaziyat rostdan ham jiddiy. Qo'shnim bor, Alisher aka. Qalami o'tkir yozuvchi. Kecha mahalla boshida uchrashib qoldik. Qarasam, kayfiyatlari umuman yo'q. Nima bo'ldi deb so'rasam, 6 oy davomida yozgan qo'lyozmalarini qandaydir yashirin nashriyot bosmadan chiqarib sotuvga qo'yibdi. Rostini aytsam, Alisher akaga juda achindim. Mashaqqat bilan yaratgan asaringni, ijod namunangni kimdir o'zlashtirib olsa, alam qiladi-da. Nahotki bu huquqbuzarlikka hech qanday chora bo'lmasa. Bor albatta. Bizni e'tibor bilan kuzatsangiz, hammasi oydinlashadi. Mualliflik huquqi nima? Bu keng ma'noda fan, adabiyot va san'at asarlarini yaratish, foydalanish va huquqiy himoya qilishda vujudga keladigan munosabatlarni tartibga soluvchi huquqiy normalar yig'indisi hisoblanadi. Mualliflik huquqi buzilishining keng tarqalgan turlariga mualliflik huquqini o'zlashtirib olish, hammualliflikka majburlash, asarlarning kontrafakt nusxalarini takrorlash kabilar kiradi. Bunday hollarda huquqbuzar muallif huquqlarini tiklashi, unga yetkazilgan zararlarni to'lashi lozim. Xo'sh, bu bo'yicha qanday normativ hujjatlar mavjud? Birinchisi, Fuqarolik kodeksi. Kodeksda mualliflik huquqining yuzaga kelishi, hammualliflik masalalari, mualliflik huquqining himoya belgilari kabi masalalar o'z aksini topgan. Shu bilan birga ijodkor huquqlarini himoya qiluvchi mualliflik huquqi va turdosh huquqlar to'g'risidagi qonun va boshqa qator qonun hujjatlari. Qonunchilikda shuningdek mualliflik huquqini va turdosh huquqlarni buzish uchun javobgarlik ham aniq belgilangan. Jumladan, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ko'ra ushbu turdagi huquqbuzarlik uchun huquqbuzarlik sodir etish qurollarini musodara qilib, fuqarolarga 1 million 115 ming so'mgacha, mansabdor shaxslarga esa 2 million 230 ming so'mgacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Agar ushbu huquqbuzarlik 1 yil davomida takror sodir etilgan bo'lsa, tegishli ashyolarni musodara qilib, fuqarolarga 2 million 230 ming so'mgacha, mansabdor shaxslarga esa 4 million 460 ming so'mgacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Bundan tashqari, Jinoyat kodeksiga ko'ra mualliflik yoki ixtirochilik huquqlarini buzganlik uchun 5 million 575 ming so'mdan 16 million 725 ming so'mgacha miqdorda jarima yoki 5 yilgacha muayyan huquqdan mahrum qilish yoxud 360 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoki 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari bilan jazolanadi. Unutmang, intellektual mulk sohasida yagona davlat siyosati Adliya vazirligi huzuridagi intellektual mulk agentligi tomonidan amalga oshiriladi. Mualliflik huquqi buzilgan taqdirda sud orqali himoya qilinishini hisobga olgan holda Alisher akaga yuqoridagi vaziyat yuzasidan sudga murojaat qilishlarini tavsiya qilamiz. Foydali ma'lumotlar bizdan, ularni ko'proq do'stlarga yuborish sizdan. Kuzatayotganingiz uchun rahmat. Tez orada ko'rishamiz. Aytgancha, biz ijtimoiy tarmoqlarda ham bormiz. Thank you.